O'zi dunyo nima edi desa, Odam alayhissalomni qilib qo'ygan xatosini jazosiga berilgan dunyo edi bu. Alloh azza va jall hech narsaga kerak bo'lmagan jannatdan dunyoga chiqarib qo'ydi. Shu dunyo bilan jazolandi otamiz Odam alayhissalom. Dunyoda nima bor edi? Uy qurish bor edi, bola chaqa boqish bor edi, yeb ichish kerak edi, o'zi istash kerak edi, o'zi tirikchilik qilish kerak edi. Mana shu dunyo o'zi aslida jazo edi. Biz odamlarga jazo qilib berilgan. Shuni orqasidan quvlaymiz, uy solamiz, xotin olamiz, bola chaqa qilamiz, mashina minamiz, qo'shqir binolar solamiz, yaxshi kiyinamiz, yaxshi ishlikka umrimizni sarf qilamiz. Bu bizga fitna edi dunyo. خدني بحضنك.